Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar, kayfiyatingizlar qalay? Mana shu zo'r kayfiyatingizga hech qachon ko'z tegmasin, har doim mana shunaqa tabassumingizni ko'rib turish hammamizga nasib etsin. Rahmat, rahmat Jahongir Fozilxonov, bugun ko'rsatuvni yana o'zgacha tusda olib bormoqchiman, agar ruxsat bersangiz. Albatta. Uyg'ondingmi do'stim? O, tabriklarim. Ming shukr salomat ekan jon utan. Bugun bir qiziqdim, har tong ertalab 18 ming inson uyg'onmas ekan. Yomon tush ko'rdingmi? Bu emas qayg'u. Nimalar kirmaydi tushga deganlar. Tasavvur qilgina, millionlab bemor tunlari bir chimdim uxlamaskanlar. Dasturxon yozildi xonadoningda. Qosh o'yma, salgina suv qochgan non. Qaydadir o'qidim bir burda nonga. Zor ekan 1,800,000 inson. Bolalar shovqini yoqmas quloqqa. Shukr qil, ulg'ayib qoldilar ancha. Eh, do'stim nolima, yorug' olamda tirnoqqa zor bo'lib yurganlar qancha. Ming shukr, yurting tinch, ro'zg'oring butun, tomoqdan suv o'tar, ko'zlaring ravshan. Bilmasang bilib qo'y, minglab musofir sen tepgan tuproqni topmay yig'larkan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli tele tomoshabinlar, hurmatli muxlislarimiz, assalomu alaykum aziz san'atkorlarimiz. Bugun bizning bojalar komedi ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Endi bugungi mehmonlarimizdan Jahongir Fozilxonov keling tanishtirib chiqsak. Bugun kechamiz juda ham bir ajoyib bo'ladi va g'aroyib bo'ladi, chunki jonli insonlarimiz kelgan. Hali bu to'g'risi to'xtalib o'tamiz. Marhamat, ajoyib mashhur san'atkorimiz Axborbek. Rahmat, rahmat. Bu qizimizning qo'shiqlarini hamma eshitgan. Bitta qo'shiq bilan ma'lumcha 5-yil lisensiyaga chiqib oldilar, bilar? Juda ham bir qo'shiqlarni mazza qilib eshitamiz. Estradamizning yorqin yulduzlaridan biri Feruza Karimova. Endi bularning familiyasi ham bir xilda, Jahongir. Men qarang, bir daqiqa kechirasiz, uzr. Bularning familiyasi ham bir xil, lekin haligacha bilmayman, qaysi birlari Tursunoy, qaysi birlari Rano. Siz ham taniysizmi? Lekin bular radio boshlovchi. Siz nima bilan qo'tganingiz men bilaman. Sizni hali bir marta ham intervyuga chaqirishmagan, jahl ustida qolasiz, to'g'rimi? Yo'q, nimaga? Bir marta chaqirgan. Siz bilan borgan mashinada o'tirib turganmiz, chiqib kelgan stepaga bo'ldi. Suxandon O'zbegim taronasi radiosi boshlovchisi Rano Alimova. Demak, bular ekan. Assalomu alaykum. Rano, yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Menimcha endi bunlar yonidagilar Tursunoy bo'lsa kerak, to'g'rimi? Ajoyib suxandonimiz Tursunoy Aliyeva. Ajoyib radio boshlovchimiz suxandon DJ Mix. Ustoz san'atkor, Xo'ja guruhi xonandasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzat Ibragimov. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar ustoz. Kelganingiz uchun katta rahmat. Bugungi mavzuyimiz suxandonlik, radio boshlovchilik haqida gaplashsak nima deysizlar? Avvalambor xonanda ham Izzatilla aka oldin so'z boyligiga ega bo'lish kerak, to'g'rimi? So'z nutqi yaxshi bo'lsa, ashula ham to'g'ri ijro etiladi menimcha. Endi hozir misol uchun sizlar paytingizda juda ham so'zlarga ham e'tibor berilgan, juda ham umuman nutq insonni so'zi juda ham katta e'tiborli bo'lgan. Endi hozir yoshlarda sal anasinda rep uyo-buyo sal yiyilib ketadi gaplar yoki shularga fikringiz? Bu yo nima deydi? Shkola deydi-ku, to'g'rimi? Endi hozir maktab. Maktab, balkim bu maktabga ta'sirlimi, ustoz ko'rmaganlikmi? Yo, juda ham to'g'ri fikr berdingiz, Jahongir. Endi menimcha so'z boyligi ko'payishi uchun odam faqat kitob o'qish kerak-da. Kitob o'qiganda yo'q ochib gapdi. So'z boyligi ko'payadi. Chunki yoshligimizda biz ham endi o'sha adabiyotlar, har xil hikoya bo'lsa ham, bir ertak bo'lsa ham o'qirdik va adabiyotlarga ko'proq qiziqardik. Manda hamcha so'z boyligi kam emas. O'zim ham bir boshlovchilik, bir da'vogarlik qildim-ku hozirgina. Boshlovchilikda o'zim ham sinab ko'rdim. Endi Izzat akamning gaplariga qo'shilaman. Juda ham to'g'ri. Avvalambor kitob o'qish kerak. Ko'proq suhbat qurish kerak. Lekin aka, bilasizmi, mana misol uchun kitob o'qiydiganlar qancha? Lekin suxandon bo'la olmaydi-ku. Endi kitobni ham har xili bor-ku. Jahongir, shu joyda bitta narsani qo'shimcha qilib o'tib o'taman. Bexijolat. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar asarini o'qigan odam bor-ku. O'sha o'zbek, misol uchun o'zbek bizi lug'atida ishlatilmaydigan so'zlar bor-da, juda ham bir
Misol uchun mana shu kitobni ham bir o'qib chiqishni tavsiya qilgan bo'lardim. Sababi biz ko'pincha o'sha ko'cha tilida gaplashib o'tib ketamiz yoki bir rus tilidan o'zimizga osonroq shevalarda gaplashib o'tamiz. Shevada gaplashib ketamiz yoki rus tilida osonroq bo'lgan so'zlar ishlatib o'tib ketamiz-da. Mana sizlar fikringlar mana. Aliyevlar, hurmatli Aliyevlar. Xonadon bo'lish uchun baribir maktab kerak, to'g'rimi? Jahongir, bilasizmi? Avvalambor Alloh bergan iste'dod bo'lish kerak. Yuqtirgan bo'lish kerak. San'atkorga ham, ijodkor, umuman san'at ahli, jurnalistda hamma-hammasi efirga chiqadigan odamlar bu ijod ahli sanaladi. Yuqtirgan bo'lmasa, u 1000 kitob o'qisin, 1000 harakat qilsin, 1000 havas qilsin, undan hech narsa chiqmaydi. Ikkinchidan, Izzat akam gaplarida juda ham katta jon bor, sababki kitob bizani o'sha bagaj deymiz-u, o'sha bagajimizni to'ldiradigan so'z. Demak, o'sha yuqtirgan odamga nimadir ko'rindi, nimadir qirrasi bordi, xalq qanaqadir olqishladi. U o'sha bar maktab olish shart, kitob o'qish kerak ko'proq. Albatta, va albatta ustoz ham ko'rish kerak. Bizga ustozlarimiz o'rgatishgan, kitobdan biz bagaj yig'ishimiz mumkin o'sha so'z boyligini, boshqani, lekin efirda ham masalan kitobiy so'z o'qigan narsamizdan o'sha kitobda boricha o'qib bersak, bizni tinglovchi eshitmaydi, aql o'rgat. Masalan, bizda 7 yoshdan 70 yoshgacha odam eshitishi mumkin. Biz u odamlarga o'sha kitobiy gapni gapirib, yoshimiz kichkinada ulardan aql o'rgatishimiz bu noto'g'ri bo'ladi. Biz o'sha yerda o'zi o'sha kitobdagi o'sha voqea bizga ta'sir qildimi, o'sha narsani o'zlashtirib, keyin biz boshqacha yo'l bilan xalq tilida yetkizsak, ana o'sha ko'proq yetadi xalqqa. I oxirida ustozimiz har doim aytgan, gapirayotgan paytingizda aql o'rgatayotganingizni bilmasin, sizlar aql o'rgatmanglar. Aslida sizlar bizdan ko'ra ko'proq narsani bilasizlar, lekin biz sizga mana shu narsani eslatib qo'ydik dedik xolos, degan gapni aytib o'tib ketish kerak deganlar. Ko'rsatuvimiz davom etadi, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli muxlislar, hurmatli mehmonlar. Endigi navbat musiqaga, sahnamizga Andijon viloyatidan tashrif buyurgan ajoyib uka xonimiz, san'atkorimiz Ahrorjon Mahmudov keladi. Marhamat. Zon TV, Zon TV, Zon TV, Bojala Community.
judayam bir zo'r qo'shiq bo'ldi. Qo'shiq ham bir yarim soat ekan o'zi eshitdingizmi? Ha, bu endi haqiqiy ashulalar mana Izzatilla aka. Katta ashulalarda? Katta katta 20 minutlik, 23 minutlik qo'shiqlar bo'ladi, to'g'rimi? Hali ashula boshlanmaydi so'z. Qani qani? Mana bilasizmi, ilgari qo'shiqlarimizni doim radioda eshitib tursak, endi bizni Rano radioda eshitib katta bo'lganmiz, chunki qishloqda dalaga televizor olib chiqa olmaysiz. Baribir radiochi bo'ladi, bunday simchasi bor bilgan bo'lsangiz, endi qayerdan bilasiz, zotaga dalaga chiqmagansiz-ku. Mana mana biz Ya, Dilshod. Biz zotagam shaharda tug'ilgan. Teatralni istilim uylarda edi, bilaman. Bilan dalaga chiqqanlarida siz hali tug'ilmadingiz. Lekin baribir Toshkentda unaqa bizchalik ko'p chiqmaydi. Aylanmi? Ovush degan nima bo'lardi? To'g'rimi? Teringa chiqardi. Ovush bilan oshqovoq, bug'doy, makkayi, qovun tarvuz farq qildi. Mehnat rohat lageri bo'lardi, yozdi. Ha, bular faqat terishga borardi. Biz ekardik uni. O'sha simchalar radiochan qo'yib, shu o'zbek radiostan Rona Ali va Tursun Ali bilan bir jup qo'shiq degan narsalar bo'ladi. Men to'g'rimi, o'zbek maqomlarida qo'shiq boshlanishi uchun hop, ikki qator qani? Ikki qator emas. Uni boshlanishi bir 3 minut bo'lardi. Doğru çıkarsa dum bang dum bang ha wow yora hali söz başlanmagan bir 7 saat eshitardilar shular lekin ma'zur so'zi bilan ikki qator aytib bering Oyda degim kelyapti dastingizlarda Endi u qo'shiqni eshitgandan keyin, mana shu qo'shiq rostdan ham yaxshi qo'shiq bo'lsa, insonga kuch beradi. Endi sizlar ham bilmaysizlar, qayerdan nomdoq o'tirsa, bar dalaga chiqmagansizlar. Mana shu og'ir ashni eshitganingizda ketmon chopishlarim, jigarni yulib oladi. Jirni jigasi, voyda dast dort tekin. Mana 2 oz 40 ga qilib oling-da mana. Tasavvur qiling. Ketmon chopasan. Dort tekin. Kelyapti dastingdan. Bo'lardi dalada. To'g'rimi? Sizlarga mash qo'shchilarimizga mingta. Uyog'idagi yana sizga hozir mos keladigan. Da qani ketdiga. Qo'y meni bunchalar qiynama. Qalbimni alam bilan tirnama. Mashiqni chatoq qildik, lekin yo'q, mashinaqa rostdan ham haqiqatan ham san'atkorlarimizga ming rahmat, chunki biz dalada o'zimni ham dehqon deyman. Hozir ham dehqonchilik qilamiz buni. Ana qo'shiq bor edi, aytib yuradingiz-ku, men o'sha dalalarda ko'p aytganman. Hozir bir daqiqa, mana shu sizlar mazza yaxshi qo'shiqlar aytsangiz, biz dehqonlarga orom beradi, kuch beradi. Biz sizlar zo'r-zo'r qo'shiq aytaversangiz, biz sizlarga zo'r-zo'r mevalarni, zo'r-zo'r nimalarni yana ishlab chiqaradi. Makka bug'doylarni yetkazib berib turamiz deb umiddaman. Nima deysiz, Yog'ni Bozjon? Ana qo'shiqni kim aytgan? Bugun shansoz ekan do'stlar. Ustiga asos etgan keldi. Agar sahna yoqib qolsa, ammo shu yerda biror hafta yotgan keldi. Bu qo'shiqni Gulistonlik bojalar aytgan. Ha, bular shu 99-yillari kelishganda shu madaniyat saroyida tashgu. 99-yil. Balkim ichimizda endi 99-yil tug'ilganlar bordir muxlislarimiz deb. Bilasizmi nechi yil bo'ldi? O'shanda shu Dilshod o'shanda chiqib tarelkada cho'ponlardan beqasam cho'ponlarda. Mashaqqa yetgan endi, agar baklashganlar. Lekin bu sahna dedi-yu, unda boshqacha aytgan edi. Agar Toshkent yoqib qolsa, biror hafta yotgani. 10-15 yil deganmi? 10-15 yil. Agar Toshkent yoqib qolsa, 10-15 yil yotgani keldi. Deganda farishta omin deb o'rgan ekan-da, tushunyapsizmi? Sizlarni pasportingizni chaqirib, propiskani berib o'tkazib yuborgan do'stlar. Rahmat, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli muxlislar. Zon TV bojalar community. Endigi navbat kulguga, sahnada Dudu gap jamoasi. Marhamat. Qarang, qarang, jahon akam yaxshi ekan, qo'llari
Ya assalomu alaykum bojalar community telekanalda Zo'r TV ko'rsatuvi yana efirda. Bojalar community telekanal emas? Zo'r TV telekanal bojalar community ko'rsatuvi. Ha, bojalar community ko'rsatuvmidi? Bilmayman, shu kanalga qo'ysam nuqul Jahon akam chiqaveradi, Jahon akam chiqaveradi. Ya mayli ahamiyat bermaymiz. Kelinglar, mana shu teskari zamon bo'lib qolsa, bolalarning ishini qizlar, qizlarning ishini bolalar qilsa qanaqa bo'ladi? Dahshat bo'lar ekan, bor tasavvur qilib ko'rdim. Hammamiz o'qiymiz-ku. Dars tugadi. Ko'chaga qizlar to'planib olgan. Bolalar tushib kelyapti. Qizlar bolalarga qarab normalni bola ekan. Chiroyli ekan. Desa, haqiqatdan ham. Sekin qo'rqoqrog'ini jo'natib, bor nomerini olib kelgan bolan desa. Ya haqiqatda bor-u. Teskari zamon bo'lsa bor-u. Jig'alat bo'lar ekan bor-u. Teskari zamon bo'lsa bitta qiz domlasini ketdan yugurib yuribdi. Domlajon, siz Akbarovga kirasizmi? Shundoq men oladigan yigitim edi deb shunda bahosini qo'yib bering desa. Juda g'alati bo'lar ekan. Rostdan bolalar teskari zamon bo'lib, bolalar o'rniga qizlar ishgal qilib qolsa, g'alati bo'lar ekan-da. Ikkita qiz bir-biriga qarab turib, xotin ishini qilmading lekin. Hayotda odam xotin bo'lish kerak. Bitta o'g'il bo'luvchi ishkak qilib o'tiribsan desa. G'alat bo'lsa. Mayli, unimni qo'yib turing Akbar aka. Hop. Sizga bitta chiroyli qiz kelib turib, Akbar namuncha xunusiz desa, umuman xafa bo'lmaydi. Lekin orqasidan bitta bola kelib turib, Akbar, muncha xunusiz desa, xafa bo'lmaydi aka. U sizni chiroyliligingizni ko'rolmayapti aka. Ko'rolmaydi. Lekin bunda kichkina bola kelib turib, Akbar aka muncha xunusiz desa, xafa bo'lmaydi aka. Nimaga? Rostdan ham xunusiz aka. Mayli, unimni qo'yinglar. Mana Jahongir Fozilxonov, Jahon aka, men sizni bir ijrolaringizni rosa hurmat qilaman, rosa yaxshi ko'raman sizni. Mana shu jonli ijroda yetishlaringizni, ashulalaringizni rosa hurmat qilaman, rosa yaxshi ko'raman, aka, to'g'risi. Bo'ldi, Sharif aka, sovqatib ketdim, aka. Nimaga? Gapingizni qarang, sovuqligini. Ya Jahon aka, to'g'risi, sizni hurmat qilaman. Ovozingizni bor, ovozingizni o'vanti turgan bulutga o'xshataman. Bulut yo'q-ku. O'sha o'xshataman-da o'shancha. Dilshod aka, sizni hazillaringiz bor, ana sahnalarga chiqasiz-ku, har xil hazillar qilasiz-ku, shu hazillaringiz bor, 5 yillik stipendiyaga o'xshataman-da. Endi hammaga ham yetib boravermaydi-da. Mana Sharif aka, hozir Jahon akani rosa maqtadingiz-a, o'sha ulari zo'r dedingiz. Yaqinda eshitdik, klipga tushayotgandingiz. Yo'q, endi men harakat qildim, to'g'risi. Cho'ta o'xshamadi o'shanga. Endi 1-2 dekabrda endi konsertlariga umid qilib turibman, to'g'ris. Eshitmadingizmi? Ha. Konsert bo'lmayar ekan-u? Voy. Bo'lmasa ekanmi? Yo'q, yo'q. To'g'risi, bangi bo'ladi deyshotdi-ku. Yo'q, yo'q, bo'lmayar ekan. Voy. To'g'risi, endi men chidolmadim, to'g'risi, biz tayyor emasmiz. Demak, Dudu gap jamoasi tayyor bo'lmagan sahna ko'rinishlarini boshladi. Assalomu alaykum azizlar, Dudu gap jamoasi o'z chiqishini boshladi. Bizda ilk sahna ko'rinishi mafiyalarning maxfiy uchrashuvi. Ko'ramiz. Olib keldingmi? Olib keldim. Ber. Mana. Qancha bo'tdi? O'sha so'raganingizdek. Yetadimi? Yetib qolsa kerak. Ha, mayli, amallaymiz. Uni ber zachotga endi baho. Mana domni qo'yib bering, faqat kiftimiz 5 qo'yib bering. Navbatdagi sahna ko'rinishimiz yigit va qizning antiqa tanishuvi. Ko'ramiz. Thank you.
Ko'ramiz, yong'in chiqsa, hamma uni o'chirishga shoshiladi. Birinchi bo'lib ko'ramiz xuddi shu yong'inni o'chirish jarayoni. Sevgi mamlakati Hindistonda, marhamat. Men yana olov bo'lib turaman. Oo, olov xey, bundan foydalanish kerak. Va nihoyat xuddi shu holat o'zimizning O'zbekistonda, marhamat. O, yong'in! Buni darhol o'chirish kerak. Shoshmang, to'xtang. Dengiz oldida tursangiz ham bir tomchi suvni asrang. Zero suv hayot manbaidir. Unda olovni Oysha xolang o'chiradi, aqllilik qilasan. Hozirgi kunda hamma yerga o'rnatilayotgan kameralar universitet auditoriyalarida ham o'rnatilmoqda. Demak, ko'ramiz shunday auditoriyada Domla va talaba suhbati. Domla mumkinmi? Ha, mumkin, kir. Assalomu alaykum Domla. Tuzuvmisiz? Uydagilar yaxshimi? Ha, rahmat. Anaqa bahoga keluvdim Domla. Ya, men o'qimaganlarga baho qo'ymayman. Oldin referat deganlarida, daftar deganlarida. Domla referat, daftar nima qilasiz? Tashlayverasiz, makulatura bo'lsa bu. Undan ko'ra mana tashlanmaydigan makulaturalardan olsangiz, umuman tashlamaysiz. Sen menga pora berasan-a? Yo'q, pora berding-a? Qarz ko'rasan. Maqos Domla. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Sen menga pora beryapsanmi? Shuncha xalq ko'rib qo'yinglar, menga pora beryapti mana kamera. Ko'ringlar, ko'rdinglarmi? Usha pulingni. Usha. Usha bering. Bab oldinglar. Yo'qol dedim. Borizdan ham tegida Lacetti turib dushani yonida kutib turgan. Hozir chiqaman, tushundingmi? Yo'qol dedim. To'xta. To'xta. Kamera ovoz yozadim? Yozmaydi. Sizlar bilan Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining duduga jamoasi bo'ldi. Ulashar kayfiyat, shudir asli niyat, bojalar kamuniti, chiqishlari zo'r edi. Boshlovchi jahon aka, yonida Dilshod aka, qiziq-qiziq ko'rinishlar. Zo'r TV'da bojalar kamuniti, hamma shod bo'lsin deydi. Olqishlar u ovozlar, qo'llab turing muxlislar. Bojalar kamuniti, hamma shod bo'lsin deydi. Olqishlar u ovozlar, qo'llab turing muxlislar. Zo'r TV bojalar kamuniti. Jonli efir o'zi bitta sizlarda shu radioda qoldi. Bunga sabab nima deb o'ylaysizlar? Ertalab oshlarda ham kuzatsa bo'ladi jonli efir. Oshda bir 300 odam eshitadi, buni endi hozir men aytayotganim bir vaqt ichida respublika. Lekin haqiqatan ham radio boshlovchilarga juda ham qiyin. Mana shu jonli efir paytida sizlarga juda ham qiziq voqealik ko'p ro'y bersa kerak, to'g'rimi? Albatta, ko'p bo'ladi. Mana misol uchun qanaqadir soniyalar bor, buni men bilaman, o'zingiz aytsangiz, mana misol uchun efirga chiqdi kimdir, aloqaga chiqdi. Xohlagan gapini gapirib yuborish mumkin. Bunaqa holatda juda ham ko'p bo'lgan, ayniqsa proyektimizda Ra'no Alimova bilan birgalikda Alimovalar talk show'imiz bor, bilasiz, Jahongir kelgansiz. Biz bilmaymiz. Chunki biz bormaganmiz. Siz mashinada kutib o'tirgansiz. Men mashinada kutib o'tirganman. Bu hali ham alam qiladi bunga, o'shanda efirga chiqib o'tiraymi deganda meni chaqirishgan bitta o'zimni, sen kerak emassan deb tashlab ketganman. Men issiqda pastda o'tirganman, bes kantsel. Bu hali ham alam qiladi, bu 1 soat. Yaxshi emas. 1 soat issiqni kantsel ishlamaydigan mashinada o'tiraman. Hurmatli operatorlar, faqat Ra'no Alivani olamiz, Tursun Alivani emas. Davom etamiz, marhamat. Aha, ehtiyoj haqida. Ko'p bo'ladi bunday holatlar, bizda o'sha yaxshamki shunaqa bir knopkamiz bor, bosadigan. Ha, texnika bor, demak, to'g'rimi? Texnikamiz bor. Aynan radiodagi gapimiz 6 sekundga kech chiqadi. Assalomu alaykum. 1 2 3 4 5 6. Bu demak, yaxshilikka-da bu. Bu yaxshilikka. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Efirda o'tirgan paytimizda har xil odam telefon qo'ng'iroq qiladi bizga. Ko'p bo'lganmi bir qiziq? Ko'p bo'lgan. Nima aytib beryaptilar? Bo'lgan o'sha bosqich, o'sha knopkani biz qo'limiz doim o'sha yerda turishi kerak. O'zi qo'ng'iroq qilganda bilinadi, tinglovchi qilganda alla deb bo'ladi ovozda. Nima deydim, kechirasiz? Darhol keling. Keling mana qo'lingizni ko'rib turing. To'xtang, to'xtang. Men
Mana men intervyuga borganimda qo'lingiz mashinada turardi. Qo'lingizni qo'shilib qo'yganmiz knopkaga mashina. To'xtang, men to'xtab turing. U qo'ng'iroq qilib tushganlar emas. U yerda qo'ng'iroq yo'q edi. Men borganimda ham mana bunda turgan qo'llar. Qizil knopkaga qo'shilar. Nimaga? Boshdan oxirgacha mashinada turgan qo'llar. Siz demak, pastdan bosilgan ketgansiz. Demak, men gapirayotganimdan azgina gaplarim. Tasavvur qiling, siz jonli kechirasiz. Tasavvur qiling. Jonli efirdasiz. Ali Valer Talk Show'sun, merhaba mikrofon veriyle. Bizi... Ya, ben bilen interview bu attı. Siz bilen canlı efir. Bana canlı efir bu attı. Bize bilen bu attı. Assalamu alaikum, kadri yurttaşlar. Dinliyotken gizem. FM 101, Zamkli Tokun, Uzbekim Taronasi Radiosu ve Ali Valer Talk Show'su. Albatta barchaga alo kayfiyat tilab qolamiz va bugungi mehmonimiz Bojalar Kommunisi loyihasining boshlovchilari Jahongir va Dilshod. Biz ham bor ekanmiz. Yo'q, yo'q, Jahongir Fozlijonov faqat. Biz ham bor ekanmiz. Ha, faqat Jahongir Fozlijonov. Siz jim turing. Men mashinada eshitgan bo'laman. Dilshod, siz mashinada ekansiz. Siz mashinada o'tiribsiz. Eshitib o'tiribsiz. Kanseringiz yo'q desam maylimi? Ha, sizni ana e'tiboringiz ana intervyuni eshitib o'tiribsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Eshitib o'tiring, ko'rib o'tiring. Esimiz yozsam bo'ladi. Knopka bosadigan joyingiz sizdan chiqmasin, deb noq qo'yasiz. Ketdik. Knopka bosiladigan joyda tursinoy ko'proq. Qani, ketdik. Savollar. Assalomu alaykum Jahongir, ko'rganingizdan juda ham xursandmiz. Va nihoyat keldingiz. Ha, va nihoyat avvalambor taklifingiz uchun. Avvalambor taklifingiz uchun. Sizni eshitmayapsiz studiyani ichigacha. Sen bizni eshitmayapsiz. Bo'ldi, eshitmayloringlar, men eshitaveraman. Siz radioni eshitasiz, meni gapiring. Siz ham lekin eshitmayapsiz. Ha, bilaman, bilaman. Xo'p. Ha. Sizlar menga e'tibor bermanglar, bo'ldi. Bo'ldi, ha. Yo. Siz eshitib turing, iltimos. Xo'p, bo'ldi dedim. Ovozimni eshitib turing. Jahongir, tashrif buyurganingizdan juda ham xursandmiz. Umuman bilasizmi, juda ham ajoyib qo'shiqlar yaratasiz. Juda ham chiroyli qo'shiqlar. Aytgancha, bizda haqiqat detektori ham bor. Mabodo yoqib qo'yganmiz. Yolg'on gapirsangiz, hammasi ayon bo'ladi. Har xil qo'shiqlar yaratasiz. Albatta, o'zingizga yarasha muxlislar bor. Lekin aynan shu qo'shiqlarni tanqid qiladiganlarni ham eshitganmiz. Mana shu tanqidga siz qana qaraysiz? Jahli chiqadimi, kayfiyatingiz ko'tarishadimi, nima bo'ladi? Yo, tanqidga endi men juda ham yaxshi qarayman. Tanqid shunaqa narsaki, bu san'atkor mevasi. Ko'pchilik radio uzilib qoldimi? Alo. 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 jonli efir sharmanda. Yo, bu so'zlari ketmayapti, chunki Tursunoy faqat delete bosib turibdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Hali eshitmaysizlar. Hali bo'lmayapti. Ha, bizning savolimiz javob. Va endi hozir kundagi bu qo'shiqlarimizni ko'pchilik endi o'zidan-o'zi shunaqa bachkanda deydi, boshqa deydi, knopka. Yo, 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 yaxshi gaplar. Yaxshi gaplar. Knopka uchun boshqa so'zlar bor. Bilasizmi, Jahongir, shuni ham alohida aytib o'tish kerak. Umuman jonli efir bu katta mas'uliyatni talab qiladi. Bu 6 sekundlik pauzamiz bor ekan-ku, bemalol efir olib borishimiz mumkin degani emas. Har xil so'zlar bo'ladi. Har xil so'zlarda shunaqangi e'tibor bilan, shunaqangi diqqat bilan o'tirishingiz kerak. Mabodo yaxshi emas so'z ketib qolsa, baribir o'sha ulgurib qolib, har bir so'zni diqqatli bilan tinglashingiz kerak. Qiziq bo'lmayapti. Yo, bu efirdan tashqaridagi so'zlar. Xo'p, davom etamiz intervyuni. Aha. Umuman bojalar guruhi. Hep pullaringni olgandan keyin davom etasizlar, nima qilasiz? Doimiy. Telefon nomer tashlab yuboringlar. Aytgandek, pul berilmaydi bu loyihaga. Jahongir Fozlijonov umuman ovozi yo'q, faqat baqirishi biladi deyishadi. Jahongir, shu gapga qo'shilasizmi? Endi biza baqirishimizga keladigan bo'lsak, o'zi qo'shiqlarimiz shunaqa baqir chaqir, o'zi stilimiz shunaqa. Endi ana oldin jarchi deyishardi. Ramo ham gapirsin. Odamlar deb baqiradi-yu. Xuddi shunaqa jarchilarni stilini bir zamonaviy stilga o'rganganmiz. Faqat eshitilmayapti, ko'p ishlatamiz, bo'ldi. Jahongir, bilasizmi, shunaqa so'zni eshitganmisiz? Har bir hazilda bir chindim haqiqat bo'ladi. Yolg'on. Lekin mutaxassislar har bir hazilda bir chindim hazil bo'ladi deyishadi. Shunaqasini eshitgansiz-a? Qaysi biri sizningcha to'g'ri? Har bir hazilda bir chindim haqiqatmi yoki har bir hazilda bir chindim hazilmi? Yo'q. Har bir hazilda men o'ylaymanki, har bir hazilda bir chimdim haqiqatmi yo bir chimdim hazilmi? Haqiqat.
haqiqat bir chimdimmi? Lekin mutaxassislarning fikri boshqacha. Har bir hazilda bir chimdimgina hazil bo'ladi, qolgani haqiqat deyishadi. Yo, bu gap mamma bola tegishlidi. Shuning uchun so'ramoqchi bo'lganim, masalan, sizlar hazil bilan insonga hayotini Bu avtobus ichiga tushib oldi hozir, mashinadan yuzini e'tibor bermaysiz, aylanib yugur yurishidan ko'rmayapsizmi? Bu uchun aylanib u yoqdan bu yoqqa o'ta avtobusda kel, yosh katta ulug' insonlarga joy berib yuribdi hozir. Assalomu alaykum. Biz pastda kechirasizlar, biz pastda eshitib o'tirdik, stengada ishlayman. Bir jum chiroyli bir qo'shiq eshitaylik, iltimos, maylim. Bojalar guruhidan. Yo'q, yo'q, iltimos, boshqa qo'shiq. Feruza Karim berdi, Karim odammi? Boshqa izzat ibraga. Bojalar. Men o'z pastda stengada ishlayman. Iltimos, shohrog'ini mazza qilib o'tirib bizda, mayli. Birodar, rahmat. Bozli foldi degan qorolga rahmat deb tushib ketdi. Bu ani 7-chi etajdan pastga shunda zinadan o'tib ketdi, to'g'ri. 7 bilan bir baravar deb, uchun 7-chi etajdan 1-chi etajga bunda paralelni o'tib ketadi. Bunda tushmaydi zinadan. Qo'yib bersangiz bemalol bu. Ani. Buncha zerikarli bir narsa eshitdingi? Assalomu alaykum. Akkumulyator o'tirib qolgan o'rta. Yo, jipu qayerga o'tiradi aka? Qon sonni ishni batareyadan oladi yo uni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshi. Kuchimizda charchim. Lekin eshitaman. Alivalar son ichida ketadi. Bugun eshitishim shuni. Alivalar har dushanba kuni soat 12 dan 2 gacha, lekin mehmonimiz soat 1 dan keyin. Shu bolani chaqirib armoni qolmasin shu bolani. Yo, shu kundan keyin shuncha gaplardan keyin endi chaqirmasak bo'lmaydiganga o'xshayapti. Kameralarim shu gaplarni ko'ribmi yozvangizlar. Ko'rsatuv davomida bu narsa paftor, paftor ketaveradi. Bu bolani chaqiramiz, bu bola keladi, gap yo'q, unaqa bo'lmagan. Endi yo, albatta. Yo, aytayin, bu bolani stress suv Ana so'z boyligi juda ham kuchli, juda ham ko'p kitob o'qigan ekan deb qo'ying. Jo'rtaga ma'qul. Qo'yaversin. Boshqatdan gapirayman, hech narsa. Lekin bizda haqiqatda, qanaq bir yolg'on gapiram. Bizda faqat haqiqat. Kulib oldingizmi? Kulib oldim. Hozir yarim soat yolg'on gaplashlaring indimay eshitdim-ku. Zon TV bojalar community. Endigi navbat musiqaga, sahnada Feruza Karimova! O'rgilay kelishgan bastingda Dilingni yeb yotgan qastingda O'rgilay kelishgan Qastingdan Dilingni yeb yotgan qastingdan Buncha nasiyang ko'p naqdingdan Dod degim kelyapti dastingdan Buncha nasiyang ko'p naqdingdan Dod degim kelyapti dastingdan Chill out.
Aziz dostlar, endi navbat yana kulguga sahnada. Navoiy viloyatidan tashrif buyurgan Navoiy jamoasiga beramiz. Marhamat. Stop dedim ey aka. A puldi qingizlar hamma qarab o'tiribsiz aka. Ha, bir normal bir salom alik qiling. Salom ber. Salom Toshkent. Jiddiy bo'linglar. Ha. A shuncha hurmatli san'atkorlar o'tiribdi. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar bojalar kamonetiga. Bo'ldi, oxirgisi shu. Oxirgisi, lekin hozir bitta narsani aniqlash kerak-da. Xo'sh. Endi keldik-ku mana. Ha. Hozir shu bitta ana bizaga musiqa qo'yotgan bola bor-ku. O'shani chaqiraylik. Xo'p. Ke, bizaga musiqa qo'yib turibdi-da men bu bola. Anday qil. Ket. Zo'r qilib qo'y. Tamom mashhur. Mashhur bo'la, uzr bo'la. Sani bir gaping bor-ov. Yo'q. Yo, ikki gaping bormi? Yo'q. Nimaga bu chiqdi bu? Nima qilding meni jahlimni chiqozma to'g'risini ayt. Yo'l kiram to'lay. Manikini kim to'laydi? Men to'layman. Tu. Hey. Akalar, bo'ldi, seriozni bo'layik. Aynan ketasizlar-da. Bitta anov bo'da uzoqdan keldik-ku. Shunday qornim ochqayib ketdi. Ochqayib ketding. Men qaray qishloqqa, mana manday. Okan qarag'ayday Toshkentni biladigan odam yo'q. Hozir men qara zakaz qilamiz, milliy taomlarga pitsa zakaz qilamiz. Sen qarab tur mana qara. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Milliy taomlarmi? Milliy taomlar. Pitsa zakaz qilmoqchi edik. Xo'sh, qanaqa pitsa? Kombinirovni pitsa. Aha. Dastavka bormi sizlarda? Yo'q, uzr, bizda dastavka yo'q edi. Ha, taksini shuna jo'natsak berib yuborasizlar. Berib yuboramiz. Bo'ldi, hozir hal qilamiz. Shoshma, pitsa yeyish osonmisanga? Shoshma qani. Alo. Alo. Taksi mi bu? Taksi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men qarang, milliy taomlardan shu pitsa olib kelib berish kerak edi-da. Xo'sh, qanaqa pitsa? Kombinirovni pitsa. Uzr, lekin biz taksi to'lmasa yura olmaymiz. Ha, odam bo'lish kerak. Odam bo'lish kerak. Hozir hal qilamiz uni ham. Shoshma. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Salom mi bu? Salom. Bir to'rttami bo'sh qiz bormi? Bor. Men qarang, shunday milliy taomlarga taksichada o'tirib pitsa olib kelib berish kerak edi-da. Qanaqa pitsa? Kombinirovni pitsa. Bizani qizlar salondan chiqishmaydi. Salondan chiqmaydi? Yo'q. Hozir hal qilamiz. Shoshma, hal qilamiz hozir. Alo. Alo. Militsiyami bu? Militsiya. Orientir bermoqchi edik o'g'rilar haqida. Xo'sh, qayerda ekan? Shu to'rttasi salonda. Aha. Bittasi milliy taomlarda. Aha. Bittasi taksori yuribdi. Ma'lumotlar uchun rahmat. Sizga qanaqa xizmat ko'rsatishimiz kerak? Men qarang. Hop, vaqtingiz bormi? Bor. Shunday bitta milliy taomlardan pitsa olib kelish kerak edi-da. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bizda ilk sahnaviy ko'rinish, imtihondagi holat. Xo'sh, tak, tezroq keling. Assalomu alaykum, domla yaxshimisiz? Tayyormisiz? Ha. Xo'sh, sizga juda ham oson savol beraman. Aha. Javob bersangiz, bahoyingizni shuna qo'yib beraman. Bo'ldi. Xo'sh, O'zbekistonning poytaxti qayer? Ibn London. A. London. Nima? London. Ey, kallangiz churusin, siz bu churigan kalla bilan o'qishlar yotursin. Uyingizga ham kirmaysiz, keting-a, chiqib keting. Jahlingiz chiqmasin. Chiqib. Dadam berib yuboribdilar. Ha. Men qarang, sonlar yaxshimi? Ko'rinmay qoldilar. Ha, yaxshilar. Telefon ham qilmaylar, qeralar. Ey, anov komandirovka ketdilar. Ha, qayerga? Toshkentga. Ibi, men aylanay sizdan Toshkent demang, London ding, London. Biza davom etamiz. Biza keyingi nomer Focusing deb nomlanadi.
Toshkent aeroportining oldidagi holat. Bo'pti. Bo'pti. Telefon qilgan borgandan keyin bo'pti. Endi esa xuddi shu holat chekka-chekka qishloqlarda. Samolyot, vertolyot, raketa! Yigiti xizmatga ketib qolgan qiz internetdan, ya'ni Imodan gaplashmoqda. Sanjar aka, qalaysiz? Charchamayapsizmi xizmatlar bilan? Ha, mana bog'da aylanib yuribman o'zim. Ha, bir o'zim. Charchamayapsizmi? Ha, zo'r bo'ladi. Ha, o'z biz bilan yuribdi. Qalaysiz, yaxshimisiz? Xonimlar va janoblar, bizda keyingi sahnaga ko'rinish Toshkent ko'chalaridagi ish shahar ko'chalaridan birida. Bilasanmi? Jonim, mana hamma taniydi berdi. Hamma o'tirganlar taniydi. Shahrimizni go'zalligini qara. Go'zalligi binolarni qara. Haqiqatan. Qanaqa chiroyli bo'lib ketgan. Mana berga ki. San. Mammi? Ha. Jonim, mana shuni shundoq, shundoq. O'tir, o'tir shuni. Shundoq, shundoq, shundoq. Bo'l, bo'l. Mana san beraki. Batkaga yana. Nima gap? Kistangda telefon, pul, soat bormi? Bo, hamma saylo kurtkada. Endi esa xuddi shunaqa holat faqat Navoiy shahridagi ish shahrida. Oh, oh, oh. Ha. Yeah, shim shim. Yaxshi ko'rgan qizini jonidan ham ortiq ko'radigan bola Svidaniyada. Keling, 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 keling. Yaxshimisiz? Men qiring so'qotdimman. So'qotib ketdingizmi? A men siz uchun hamma narsaga tayyorman. Men siz sovqatmaysiz men bilan yursangiz mana. Yuring, marhamat, shahardan. Men man bir suv ekan o'tolmayman. Suv ekan. Yo'q, biz problem. Bu suvlarni bitta hal qilamiz, marhamat. Siz aytasiz-ku, men yo'q deymanmi? Yuring, ketdik. Ibi so'qotdim. Ibi biz problem, buni hal qilamiz. Mana marhamat. Biz chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Bitta voqea aytib bermoqchimiz. Kunlardan bir kun ikkita xo'roz urushib qopti. Bir xo'roz ikkinchi xo'rozni cho'qib yarador qipti. Boyagi yutqizgan xo'roz chetga borib turib yarador bo'lib joni og'rib o'tirgan ekan. A boyagi yutgan xo'roz esa yuqoriga, eng yuqori cho'qqiga chiqibdi-da hayqiribdi, qichqiribdi, qichqiraveribdi, qichqiraveribdi va uni qichqirig'ini burgut eshitibdi va uni olib ketibdi. Yigitlar, burgutday bo'laylik o'zimiz ham burgutday. Sizlar bilan Navoiy shahridan tashrif buyurgan Navoiy jamoasi. Rahmat. Navbat endi yana musiqaga. Sahnaga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzat Ibragimovni taklif qilamiz. Blue.
O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzatilla Ibragimov. Feruza Karimova. Ahrorbek Mahmudov. DJ Mix. Rano hamda Tursunoy Aliyevalar. Navoiy viloyatidan tashrif buyurgan Navoiy jamoasi. Du-du gap jamoasi. Dilshodbek Mirzamurodov. Jahongir. Fozilxon. Hurmatli, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli muxlislar, hurmatli mehmonlar, ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun barchangizga minnatdorchilik bildiramiz. Ko'rsatuvimiz davomida ozgina bo'lsa-ham yuzingizdan tabassum arimagan bo'lsa, biz o'zimizni baxtiyor deb his qilamiz. Aziz do'stlar, sizlar bilan biz xayrlashmaymiz, shunchaki keyingi ko'rsatuvda uchrashguncha deb qolamiz. Sog'lik, omonlikda uchrash barchamizga nasib etsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.